Salom do'stlar. Bugungi sonimizda dunyoning eng chiroyli 10 ta masjidlari haqida aytib o'tamiz. Videorolik oxirida esa savol bo'ladi. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Masjid musulmonlarning nafaqat muqaddas sajdagohi, balki dunyodagi eng chiroyli arxitekturalarning durdonasi hisoblanadi. Mazkur reyting Crime nashri tomonidan tuzilgan bo'lib, unda arxitektura tomonidan eng chiroyli 10 ta masjidlari saralab olingan. Turkiyadagi Sulton Ahmad yoki Xovorang masjidi. Bu ulkan masjid 1616-yilda qurilgan. Uning arxitektori Sedefkar Mehmet. Eng ajoyib elementidan biri mehrobdagi marmar toshi. Gap shundaki, bu marmarda Ka'badan olib kelingan qora toshning bir bo'lagi saqlanadi. Shayx Zayda masjidi. Mazkur inshoot Birlashgan Arab Amirligining poytaxti Abu Dabida joylashgan. Bu masjid dunyoning eng katta 6 masjidlardan biri hisoblanib, jami 82 ta gumbazdan tashkil topgan, 40 ming odamni o'z ichiga sig'dira oladi. Rasman 2007-yilda ochilgan. Kölendagi markaziy masjid. Germaniyaning Kölen shahrida joylashgan bo'lib, uning qurilishi uchun 34 million yevro sarflangan. Noodatiy va zamonaviy ko'rinishi bilan odamlarni o'ziga jalb qiladi. Katta gumbazi esa shishadan tayyorlangan. Hindistondagi Toj Mahal masjidi. Musulmon san'atining marvaridi hisoblanmish Toj Mahalni 20 yil davomida qurishgan. Uning devorlari oq marvariddan qurilgan bo'lib, asoschisi Shohjahon hisoblanadi. Shayx Lutfulloh masjidi. Bu chiroyli masjid Eronning Isfahon shahrida joylashgan bo'lib, jahonning eng chiroyli masjidlaridan biri hisoblanadi. Masjid qurilishi 1603-yildan 1619-yilgacha davom etgan. Sabanchi masjidi, Turkiya. Mazkur masjid Turkiyaning Adana shahrida joylashgan bo'lib, minoralarning balandligi 99 metrni tashkil etadi. Masjidni 1999-yil 1 yil mobaynida qurib bitkazishgan. Bibixonim masjidi, Samarqand, O'zbekiston. Mazkur masjid Amir Temur buyrug'i bilan qurilgan bo'lib, O'rta Osiyodagi eng katta masjidlardan biri hisoblanadi. Uning qurilishi 5 yil davom etgan. Qul Sharif masjidi, Qozon, Tatariston. Tataristonning eng asosiy juma masjidi 2005-yilda Qozon shahrining 1000 yilligi arafasida ochilgan. Yevropaning eng katta masjidlaridan biri hisoblanib, minoralarining balandligi 57 metrni tashkil etadi. An-Nabaviy masjidi, Madina, Saudiya Arabistoni. Al-Haram masjididan keyingi ikkinchi muqaddas joy hisoblanadi. Yashil gumbaz ostida payg'ambarimizning qabrlari joylashgan. Masjidda 10 ta minora bo'lib, ularning balandligi 105 metrni tashkil etadi. Jami 1 milliongacha odamni o'z ichiga sig'dira oladi. Al-Haram masjidi, Makka, Saudiya Arabistoni. Bu masjid musulmonlarning eng asosiy, eng chiroyli va eng katta masjidi hisoblanib, hozirgi kunda 4 million namozxonlarni o'z ichiga sig'dira oladi. Masjid markazida esa muqaddas Ka'ba joylashgan. Ka'ba haqida siz bilmagan eng qiziqarli 7 ta faktni bizning kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin. Demak, savol: Madinadagi An-Nabaviy masjidi nechanchi yil qurilgan? Savolga javobni kommentariyada yozib qoldiring. Obuna bo'lmaganlar esa qiziqarli dunyo kanaliga obuna bo'ling.